Aynan turk food blogerning oddiy bilinchikdan tayyorlab ko'rsatgan torti xuddi 2 xil muzqaymoq yegandek his qilarkansiz va hozirgi mavsumga mos deya ta'kidladi. Mayli obunachilarimga tayyorlab ko'rsatay deya ishni boshladim. Xullas, quruq massalarimizdagi torti tuxumni chaqib aralashtirib olamiz. Ketidan iliq sut, yog' quyib, silliq massa bo'lguncha aralashtirib olamiz. Qizib turgan tovada bir cho'michdan qo'yib past olovda pishirib olamiz. Ortiqcha joylarini kesib olib, kremiga o'tamiz. Qaymoq, sgusho'niy moloko va bir osh qoshiq to'la tvorojniy sir solib mikser qilib olamiz. Kremni ikkiga bo'lib olib, bittasiga kakao sovarsiyla shokoladli kremimiz tayyor. Ana endi birinchi tortimizdan yig'amiz, oq krem va ustidan shakl berish uchun chuqurcha hosil qilib olib, qora krem bilan to'ldiramiz va kremlab olib, ustidan kakao sepib, kamida muzlatgichga 3-4 soatga yuboramiz. Qizlar, albatta tayyorlab ko'ringlar, shirinlikka inchiq odamim shunaqa sevib qoladi va yaqinlaringizga ulashni unutmanglar.